Assalomu alaykum aziz muxlislar. Biz ba'zan insonligimizga borib, obro' e'tibor, mol dunyo mavzularida haddimizdan oshamiz. Atrofdagilarga ko'z qilish uchun o'zimizda yo'q narsalarni o'ylab topamiz. Va xom xayollarimiz bizga qimmatga tushadi. Qahramonimiz Saltanat Xon kelin tanlashga shu qadar mukkasidan ketdiki, aslini ham unutib qo'ydi. Mana, marhamat, tomosha qilamiz. Dadasi? Kiyimim o'zimga yarashibdimi? Nima kulasiz? Oyog'ingni ko'rsat, oyog'ingni. Jinni-pinni bo'lib qolmaganmisan? Bu nima qiliq? Uyda ham oyoq kiyim yuradimi? Sari tanimay qolyapman, xotin. Zodagon oila bilan quda bo'ladigan bo'lsam, ularga moslashishim kerak. Endi kelin olsam, uyda ham shunaqa kiyinib yuraman. Haligi turk kinolarida aktrisalar shunaqa kiyinib yurishadi-yu. Men ham shunaqa. Oy, utu. Oyoq kiyib kiyib yursam nima qipti? Xotin, ular artistlar. U artistlarga yarashuradi nima qilsam. Sen, ey. Ota bo'y qilgan chiqsang, chega yetar ulingni. Ey, zodagon, zodagon deysan. Ey, zodagonlar kamtarim bo'ladi ular. Ha, qo'ysang chizar. Nima qilsam sizga yoqmayman, ha? Yo'q. Mayli. Ko'nimga qaramaysiz, ey. Ko'ningga qaramayman. Hozir ayollar bundan ham ko'p kiyinishyapti. Uylardan meni qayerim. Hey, ko'chaga chiqa ko'rma. Qoqil o'lasan. Telefonim qani, telefonim jiringlayapti, dadasi. Hozir mana ekan. Eshitaman. Ha. Voy. Topdingmi? Oppoqqina. Chiroylikkinami? Ha, yoshi nechida ekan? 18da? Tayyorman. Kiyinib seni kutib turgandim. Hoziroq boramiz. Men qara. Ana pasportingni kiyib olgin, qo'y. O'zingni qiynama. Tan qoqilib qoqil. Qoqil yurmagin, qo'y. Jahlimi chiqaryapsiz. Ey xotin. Oy, bir orada ketsin. Voy tobe. Ey xudoim, ey. Ish qilib bugun ovimiz baroridan kelsin-da. Voy, o'zimni ko'nglimdagidek qiz topayda. U yoqqa bor, bu yoqqa bor, oyog'imda oyoq qolmadi-ya. Voy, shuncha qiz, shuncha qiz. Ko'nglimdagidek yo'q-a. Xo'sh. O'qigan bo'lsin deyman, chiroyli bo'lsin deyman. O'g'limga mosini topolmay jonim halak. Voy, meni o'g'lim oydek. Voy, bo'ylarini aytmaysizmi, bo'ylarini. Xo'sh. Yakkasaroy. Yakkasaroyga o'tgan kuni bordim. Besh yoqach. Bir hafta oldim bordim. Uf. Besh qayrog'och. O'qimagan. Voy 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 voy. Ey, shu Gulbahoram qachon kelarkin, ha? Nuqul 2 soat kech chiqadi-ya. Boradigan joyim bu paytgacha 2ta xonadonga sovchilikka kirib chiqqan bo'lardim, ey xudoyim. Nuqul menga kelganda yalintiradi, yalintiradi. Nima uchun o'zini tovoqqa soladi bu Gulbahoram? Qarab turgan hali sen ham kelin onasan. Assalomu alaykum, opa.
Va keldingmi Gulbahor? Keldim, keldim. Nimaga bunaqa qilasan? Bilasiz-ku, erim. Bir oydan beri siz bilan qatnayman. Bolalarimga qarashga vaqtim bo'lmayapti. Kir-chir deganda, ovqat-povqat deganda endi. Ha, aytmadingmi? Dadasi ertaga men ham kelin olaman. Sovchima, sovchi yuraman. Shu o'rtog'im oz qotadi, demaysanmi? Endi dedim. Tushunmasa nima qilay? Bitta erni yo'lingga solamaysan, ha? Uzr, uzr opa. Variantlar bormi, variantlar? Hozir to'xtab tur. Ha. Qattiqda. Ha. Ha, telefonimda. Va, chiroyligini qara. Qayerda o'qir ekan? Tayiga yozib qo'ydi, o'qi. Jahon tillar universiteti ekan. Voy, ingliz tilida o'qir ekan. Qaray. Ha? Bir tomoni to'g'ri kelsa, bir tomoni to'g'ri kelmaydi-ya. Voy, nimasi to'g'ri kelmadi yana? Ingliz tilini bilmasam, ertaga inglizchalab orqamdan so'kilib o'tirsa. Nimani tushunaman, nima deyotganini qayerdan bilaman? Oppa. Hech kuningiz topolmadim-da. Voy, ana bunisi ham zo'r. Oppoqqina ekan, qarang. Voy, ey, voy, ey. Tabiiy, yuzi tabiiy. Qarang, oldingisini labi botiks qilingan, ko'rdingmi? Ha. Bo'lmasdi, baribir bo'lmasdi. Ha, bunisi qayerda ekan? Sharq sinoshlik instituti. Voy! Voy! Muasim sizga, ha? Mashina olaman. Hey. Hey. Kelinim. Sharq sinoshlik universitetida o'qiydi deb kelinim. Voy, opa. Voy, har tugile, kuningiz topdi. Voy, qiling, qiling, qiling. 97. Alo? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Tuzukmisiz? Zarifxonlarnikimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Siz meni tanimaysiz. Qizingiz bor ekan. Ha. So'rab surishtirib, ha, o'qish joylariga bordik, qizingizni ko'rdik. Endi bilasiz, urf-odatimiz shunaqa. O'shanga sovchilikka bormoqchi edik. Bugun borsak bo'ladimi? Yo'q, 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 hozir emas, hozir bozorga ketayotgandik. Kech soat 5-6larga. Rahmat, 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 sog' bo'ling. Bo'pti, bo'lmasam kech soat 5-6larda ko'rishamiz. Aha. Hay, shoshmay turing. Nima, lokatsiya tashlab yuboring? Ha, bo'pti. Xo'p. Ha, shu nomerimda Telegramim bor. Bo'pti, mayli. Uchrashguncha. Xayr. Voy, opa. Uni tanimasangiz, bilmasangizmi? Anaqa qildingiz, taniyman dedingiz. Qizini yaxshi deyishdi, rasmini jo'natishdi mana. Voy, surishtirmasdan anaqa qilaverasiz, opa? Ha, so'rab surishtirganlar, bilganlar yaxshi qiz deyishdi-ku. Hozir borib yana bilaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, nima topalam? Yaxshimisiz? Sovchilikka. Sovchilikka. Bu qachon sen to'xtaysan bu kelin tanlashdan? Qachon to'xtaysan? Ha? Bunisini opoq desang, bunisini sopoq desang, o'qigan, o'qimagan, ziyoli, piyoli. Bo'ldi de endi de. Xotin, voy, menga qara. O'g'limizni umrini o'tkizvording. Tanlayverib qadim. Menga qara. Tag'in bu tanlab, tanlab tosiga uchrab qolmagin. Nafasingizni issiq qiling, dadasi. Ha, duch kelganini kelin qilib xonadonimga olib kelib bermayman-ku. Tanlab, tanlab ko'nglimga yoqadiganini olaman-da. Ey, seni bu yurishingda 10 yilda ham topolmaysan sen. Ha, topolmaysan. Nuqul sovchilikka boraman desam, bir sovuq gap qilasiz. Undan ko'ra yaxshi niyat qiling, duo qiling. Tezroq ovimiz barordan kelsin. Yaxshi kelin top, tezroq to'y qilaylik xotin. Ey, ilohim, topib kellaring, ilohim. Top, top. Bo'ldi, mayli, qayt. Kelin, harakat qil. Hop, hop, hop. Bosh og'rig'i bo'lmay ket. Qidiraveradi, qidiraveradi. Amin qilyapti. Iloh amin. Ilohim, shu xonadonda ham to'ylar bo'lib, farzandlarimizning rohatini ko'raylik. Amin, Allohu akbar.
Hoş geldiniz. Hoş vakit var. Yaxşı mısınız? Yaxşı geldiniz. Rahmat. Siz yaxşı mısınız? Taza mısınız? Rahmat. Doğru şükür. Kızınız görünmedi la? Aha, kızım çi? O'qishga ketgan edilar. Ha, shunaqami? Hali zamon kelib qoladi. O'qigan yaxshida. O'qigan yaxshi. Shu o'qigan, oliy ma'lumotli, rahmat, rahmat. Qizni kelin qilaman deb eshigimi eshik, uyma uy sovchilikka boraverib, boraverib nigoram ikalamiz. Oyog'imizda oyoq qolmadi. Oxiri mana topdik o'zimiz xohlagan xonadonni. Voy, opamni ko'nglini topish qiyin-da. Rahmat. Endi haligi kelining o'qigan bo'lsa, kelinni ham, qaynonani ham hammani oldida tili uzun bo'ladi-da, aylanib ketay. To'g'ri, to'g'ri opa. Shunaqa. Ha, mayli, tili uzun bo'lmasin. Ilohim, o'qigani o'ziga yaxshida opa. Ha. Ilmli bo'lsa. Mana-mana 20 yil maktabda dars berdim. Ha. Dadasi jurnalistlar. Ana. O'zimiz oliy ma'lumotli oiladanmiz. Yashang. Otam, onam, qaynanam, qaynatam hammalarga o'qigan. Voy, qanday yaxshi. Ko'rdingmi? Yaxshi, yaxshi. Ha. O'qib olim bo'lgandan ko'ra o'qib inson bo'lsin deyman-da, opa. To'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. O'zingiz ham o'qimishli qizni qidirganingizga qaraganda ziyoli ayolga o'xshaysiz. Rahmat, rahmat. Qaysi institut bitirgansiz? Haligi tilshunosnikini. Filologmisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi, ha? Ha, yaxshi, institut bitirgan ekansiz. Qizingiz keladigan vaqt bo'lib qolmadimi? Ha, hozir kelib qoladi. Haligi qiziz necha yosh degan edingiz? 17-dami, 18-dami? Qizim bu yil 27-ga to'ladi, opa. Yigirma yetti dedingizmi? Ha, ha, 27-ga to'ladi. 27 yoshda birinchi kursmi? Asli yoshini so'ramadinglar-ku. Bu yil o'qishga kirdi, haqiqatdan birinchi kurs. O'z kuchi bilan kirdi. Bir necha yil harakat qilib kira olmagandi, opa. Sen bilarmiding? Men aytdim-u, siz yo'pa. 27 dedim-u. Asabiylashmang. Ilohomin. O'tiringlar. Qizingiz baxtli bo'lsin. Amin, Alloh akbar. Uzr, bizni kechirasiz. Bizni hali o'g'limiz yosh. Mayli. Adashib kelib qolibmiz. Uzr, uzr. Mayli. Bala, stullaringiz ham besonaqaymi? Tizzam urib oldimi? Topgan qizing qursin. Bu nima qilganing, Gulbahor? Meni ustimda kulmoqchimisan? A? Yo do'stmisan, yo dushmanmisan? Voy opa. Voy opalama. E, opalamay, o'l. 18 yoshli qiz deb maqtanib, oborgan qizing 28 yoshku. Voy, hali endi 27 ga kirgan-ku. A? 27 bilan 28 da nima farqi bor? Salkam 30. Bilmadim, bilmadim. Opa, sizga nima yoqadi? Axir dunyoda ideal odamni o'zi yo'q-ku. Mahalla ko'yni oldida sharmanda bo'lsin debsan. Bildim. Opa, seni ham ichini. Menga qarang, o'zingiz ham o'qimagansiz-ku. O'qiganman. Tilshunosman, tushundingmi? Faqat erim ishlatmagan. Zato, zato o'g'lim o'qigan. Mayli-da, ish qilib bir oydan beri mana oyog'imda oyoq qolmadi, hech ko'ningiz topolmadim-da, opa. Voy, seni ham tushunmay qoldim. Do'stmisan, dushmanmisan, tushunmay qoldim, Gulbahor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsizmi, bolam? Jonim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bo'ldi, bo'ldi, o'tir. Hozir kayfiyatim yo'q.
Ha oyu. Yana yok mu? Ha. Yana kimi uyunu kuydurup geliyapsız? Otanga o'xshama. Rustam, menga qaragin. Senga faqat 18 yoshlisi kerakmi? Opa, yoshining umuman ahamiyati yo'q. Ana. Asosiysi onamni, otamni hurmat qilsin bo'ldi. Sen nimani ham farqiga borarding? Seni ko'ngling hali ham aro. O'qimagan qari qizdi-da. Ha? Voy, Rustam. Yaxshi ko'rganing bormidi? Ha, bor edi, opa. O'qimagan edi. Qo'li gul chevar edi. Qo'yni bor edi. Meni kutdi-kutdi. Tegib ketdi. Nima deysan endi? Ona, 3 yildan beri qiz qidirasiz. Ha, bo'ldi, endi to'y qilaylik. Bor. Men nima qilib yuribman? To'y qilay deb niyat qilib, kelin qidirib yuribman-da. Bor, kiyimlarini almashtirib ishingni qil. Ota bola ikkalasi bir taraf bo'lib, bular ham asabimga o'ynaydi. Voy voy. Ha bolam? Alaykum assalom, yaxshimisan bolam? Ha? Oyijon dadam chaqiryapti. Voy, ichib keldilarmi? Bilmasam. Opa, bo'pti, mayli, ketdim. Yur, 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 yana janjal. Ertaga chiqarsan. Xo'p, xo'p. Ha? Ey! Kelin topdim dadasi. Ha. Oppoqqina, shiringina. Qosh ko'zlarini qarang. Ey! Ey, xotin! 3 yildan beri qidirasan kelinni. Qachon topasan? Ey, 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 topaman. O'qigan, ziyoli, o'qigan deysan nuqul. Ye? Ey! Ziyoliylar kamtarim bo'ladi. Ha. Endi orzuga ayib yo'q, dada jonisi. Orzuga ayib yo'q. Kelin bu latta emas. Ha. Tanlab, tanlab, tanlab olish kerak. Kiyim bo'lsa ekan, bitta kiyib keyin kiymay qo'ysangiz yoqmasa. Bu kelin bu umr savdosi. O'g'lim bilan yashaydi butun umr. Ha, o'zing kimi deng, o'zing? Ha, o'zing kimi deng? Ha bir, ha mantichini qizi eding. Ye, ha ko'chada mantich sotayotganingni ko'rib, yaxshi ko'rib, sen og'anmanman. Ha, ana, ana endi o'zingiz keldingiz. Mantichini qizi bo'lsam ham yaxshi ko'rib olgansiz, bo'ptimi? Ey, yeb, menga qara, yeb, bo'pti. Bilganingni qil, qo'y. Yeb. Bilganimni qilaman. O'lgirdim, Sultan xonim. To'g'ri. O'zi siz meni yaxshi ko'rganmisiz yo mantinimi? Voy, rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi qoling. Xo'p, yaxshi boringlar. Uzr endi sizlarni yaxshilab kutib ola olmadim. Yo, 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 bexijolat. Juda ham ko'ngildagidek kutib oldingiz. Xudoga shukr. Xursand bo'lgan joyim o'zimga yoqadigan xonadon bilan quda bo'layotganim. O'zimga yoqadigan oliy ma'lumotli 18 yoshli qizni olayotganim. Voy, voy, qizni topkinimizcha bormi? Voy, do'st. Ha, yaxshi niyat yarim bo'lmadi. Yaxshi niyat qilib mahalla yurdim, oxiri ko'nglimdagini topdim-da. Allohga shukr. Quda? Endi quda deyman-da siz o'zingiz bor kelib ketyapsiz-da. Xudo xohlasa mana ko'rasiz. Qizimni bir oy ichida olib ketaman. Voy, iloyi baxtingiz. Yo'q deganingizga qo'ymayman. Kamchiliklar bo'lsa bemalol aytasiz. Hamma narsa joy-joyida, hamma narsa tayyor. Siz ham tog'asiz Amerikada ishlaysizlar. To'yana qilib 50 ming dollar beraman dedilar. Voy! Xavotir bo'lmang, xo'pmi? Voy, rostdanmi? Hay, eshitdingmi? Amerikada tog'ammiz bor ekan, qanday yaxshi. To'yni tezlashtirsam ham bo'lar ekan. Mayli bo'lmasa. Borib to'y. Assalomu alaykum, ayjon. Assalomu alaykum. Voy, ana. Alaykum assalom. Asal qizim shumi? Ha. Qayerdan kelyaptilar? O'qishdan kelyapti. Ha.
Vay, vay, bu zaman asal kelinim ko'rishib qo'yaylik. O'zimmi? O'qimishli kelinim. O'g'limga ham o'xshab ketar ekan. Qara. Vay, o'xshatmasa ushratmas. Vay, tuf-tuf deb qo'y, tuf-tuf deb qo'y. Tuf-tuf-tuf, ko'stemasin. Ko'stemasin. Mayli, quda biz bora qolaylik, yaxshi qoling. Bo'pti, sog' bo'ling. To'y taraddudlarini ko'rmasak endi bo'lmaydi. Xudoga shukr, endi ko'nglim joyiga tushdi. Mayli, yaxshi qoling. O'zingiz ehtiyot qiling. Vay, opa, ana ko'rdingizmi? Lekin-chi, opa. Doğru eşittim mi? Amerika'da tog'asi bor. To'y boshlasan 50 ming jo'nataman degan dedim-mi? Ha, lekin lekin menga qarang, sal shoshmayapsizmi opa? Yo'q, ko'nimdagini topdim. Sinaylik axir, so'raylik. Kelinga qo'limdagi uzugimni taqib qo'ymabman. Voy, opa shoshmang, sinab ko'raylik bir. Yo'q. Ko'nim sezib turibdi. O'zim xohlagandek kelinni topdim. Jihozlarni ko'rdim. Voy tovba. Ko'rdim. Mebellarni ko'rdim. Lekin baribir shoshyapsiz opa. Yo'q, aynitmagin endi hozir. Oxir bahayr bo'lsin-da. Xo'p, oyim sizga rozi bo'libdilar. Endi mani ham shartlarim bor. Agar rozi bo'lsangiz, to'y tezlatishimiz mumkin. Xo'p. Birinchidan, uyquni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'p uxlayman. Ikkinchidan, ovqat tayyorlashni umuman bilmayman. Hattoki tuxumni ham eplab qovuramayman. Uchinchidan, har kuni o'qishga qatnayman, dars ko'p tayyorlayman. Shuning uchun uy ishlariga umuman vaqtim bo'lmasligi mumkin. Asal, bilasizmi? Bu shartlaringizni menga emas, oyimga aytasiz. Birinchidan, sizni men emas, oyim tanladi. Mashinaga chiqing. Hey, kelin, shunaqa gaplar. Shunaqa gaplar. Sultan xonim tushib kelyaptilar. Sultan xonim. Yaxshi o'tiribsizmi? Ke, Gulbahor. Keling. Yaxshimisan? Keldim opa. Voy, xush kelibsan. Xush bo'ling. Qani? O'tir. Duo qiling, dadasi. Ha, hozir duo qildim. Yana qiling. Bolalarimiz baxtli bo'lsin. Amin. Akbar. Ha, charchadingizmi opa? Voy, to'y charchoqlari hali chiqmadi, o'rtoq. Endi shunda dang'illama to'y qilishi o'zi bo'ladimi? Hamma ham qilavermaydi bunaqa to'y. Ha. Voy. Ey, kelin. Hozir. Ha, choy olib keling. Hali yoshda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim assalom? Ha, ko'p yashang. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. O'g'lim bilan qo'sha qaring. Baraka toping. Gulbahor xolangizga ham alohida salom qiling. Ko'p yashang. Voy, siz o'g'lingiz chiqqan ekan, yugurgani yo'q. Oyog'ida oyoq, qo'lida qo'l qolmadi. Ko'p yashang. Qo'sha qaringlar. Choy da qo'ying, kelin. Kapitan abi. Kelin. Ha, barakallar. Keraysin. Bunday chiroyli ekanmi? Ayo, ayjon. Dadangizga bering birinchi. Rahmat ona qizim. Oilamizni boshlig'i dadajoningiz bo'ladilar. Baraka. Ko'p yashang, ko'p yashang. Xudoga shukr, niyatimga yetdim. Yosh kelin olaman dedim, oldim. Xudoga shukr. O'qimishli, ziyoli oiladan kelin qilaman dedimmi? Niyatimga yetdim. Xudoga. Voy.
Küymediğimi bana, küymediğimi hiç kısa yok. Vay kegen bala kazan şenge gittin. Her yaşta, her yaş ha. Şimdi her bir kelin birinci hanedana gittirken de şunu kahaya canlanadı. Ben. Başka piyelap gelin. Art edigen saçıgam ap gelin. Stolli tepesine art varamaz. Küymediğimi bala? Yok yok. Aşınaka. Hali yaşta, hali yaş hayecanlanadı. Vay biz hem yenge kelin bo'lganimizda şuna qabaganmiz, qaynana qaynatani oldida. Vay qo'llarimiz qaltirab. Qilgan taomlarimizni tagi olib kuyib ketib dadasi. Esingizdami? Ha, esimda, esimda. Vay voy. Pazanda eding. Oha, qoyil esalarga. Biroq deganda to'yni ham o'tkazib yubordinglar. Onangga rahmat degim bola. Ey, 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 xotin. Ha deb gapirurma, ko'stayib qoladi. Ha. Ha deb sen ey, menga qara. Ha deb sen ana bu o'qimaganlarni kamsitmagin. Ha, bir kun boshingga balo bo'lib qoladi bu. Ha, ular ham birovning qizi, birovning bolasi. Ey, qo'ngimiz ham o'zini bolasini opog'imdirkan. Ha. Ha. Bu mesela kelin oğlum, benim az gün işlerim vardı. Ben bu mesela barayı. Avukat bir şey yaptı. Kelin içemem ben. Kelin, avukat izi süzüp gel kalayım. Piştim avukatıyız. Kanak avukat ayca. Mayli, bara kalayım. Dua kalayım. Mayli, mayli, mayli. Bu mesela benim keşke kalayım. Kanı, mallarımız bakli busun. Allah'ım, ben kanı orası. Kelin. Haycan. Bu kulağızga hem bu kulağızga hem kuyvalin. Birinciden biz hanedanımızda, ertelepte bir orta açıq mastaba mı? Başka bir orta suyu qaqat mı kılınadı? Nanıştaki kop mu? İkinciden, hey buralarını aldı da. Kilin avukatiz tayyar buldum desem, hazır tayyar ay can deyip koya kalin. O siz aytmadınız ki ay can. Bumdi, ha. Ayıp uzun deyken, uzun aytmap ben. Vay, başım ağrıp gitti. Çayızam soğup kaldı. Açıkına çay demlap gelin. Oye, hali yaşta. Ha. Yaşta, yaş. Vay, başım ağrıp kaldı. Birpas dem ağrıp gelin. Kelin? Rustam? O Rustam? Salam aleyküm. Hayır. Aleyküm aleyküm. Kanı katını? Şüphe etkisiye mi kuleyseler mi? Bilmedim. Turdu mu katını? Ha, havlu devası gerek. Haliyem ne onu işte tayyormaz. Men chiqarim ki 10 daqiqa bo'ldi, hovlida ham yo'q. Ko'cha supuryaptimi deb ko'chaga chiqsam, ko'chada ham yo'q. Hovlini qaraychi, oyi. Bor, qara. Yerda ham yo'q, ko'kda ham yo'q. Epeshim bo'lyap, hali nonushta tayyormas. Mana idishlar turishini qaranglar. Voy voy. Oyi. Voy, hamma yo'q yo'qsiz, hamma yo'q yog'lama. Havlu dayam yok. Ya okşik etti mi? Okşik etse et hadi. Düşünmedim. Ay tuğba kıldım ey. Kayırdı buluşu mümkün ha? Assalamu alaikum hocam. Ko'cha biram issiq yo'yi. Asa? Qayerda eding? Sendan xavotir oldik. Voy, nimaga xavotir olasizlar? Mamani bu ichimlikka juda ham o'rganib qolganman. Har kuni ertalab ichmasam bo'lmaydi. Shuning uchun
mahallelerde dokon judayam uzoqda ekan. Dokon oxtarib bir yo'li telefondagi hamma SMS'larga javob berdim. Lekin juda charchadim. Hammasiga javob berib chiqib poplabsiz. Endi mahallamizda do'koni sal uzoqda, shuni yaqinlashtirib qo'yamiz. Nimaga indamasdan chiqib ketdingiz? Ha? Kimdan so'rab chiqib ketdingiz? Na erdan, na mendan so'radingizmi biroqiz? Qani nonushta? Ertalabki nonushta peshin bo'ldi. Ha? Kelin degan sahar turib nonushta qiladi, hovlilarni supuradi, ko'chani supuradi. Achkini taqib telefonni quloqingizga tiqib olib, mahallama mahalla eshitganlar, ko'rganlar nima deydi? Kelin tanlayverib, oyog'imda oyoq qolmadi. Tanlab siz olganmanman. 100 tasini ichidan. Kelin bo'lib tushganingizga 3 kun bo'ldi. Ha, 3 kun ichida darro asl basharingizni ko'rsatib o'tiribsiz. Xonam shuni aytaman-da, oyijon. O'zi kelganiga endi 3 kun bo'ldi. 3 kunda jonimga tegmanglar. Oyim men hozir. Ey, to'xta, o'tir. O'tir. O'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga. Mayli bolam. Rostdan ham endi 3 kun bo'ldi. Yangi kelin. Universitetga yosh. Sen ishinga boraver. O'zim yo'lga solib olaman. Xo'p. Mayli, indamagin. Xo'p. Qancha yugurma, dod solma, baribir taqdirga bitgan kundan qocha olmaysan. Shuning uchun a'losiga yetishga orzu qilsang, avvalo o'zing a'losiga loyiq bo'l. Aks holda molparas, kibrli qaynona singari voy-voylab qolish hech gap emas. Davomini ko'ramiz va xulosa qilamiz. Kelin. Kelin. Voy, kesib ketsa bilmaydi ya. Xudoyim. Voy, hayriyata, hayriyata. Assalomu alaykum. Yaxshi yotib turdingizmi? Labbay oyijon. Voy. Yaxshi ham siz borsiz. Turdingizmi? Nima janjal oyi, ertalabdan? Voy. Janjal qilayotganim yo'q, jonim bola. Turarsiz endi. Tashqariga qarang, soat 9 bo'ldi. Quyosh tepaga ko'tarildi. Turamizmi endi? Na uyini, ishini eplaysiz. Na o'qishni eplaysiz. Ah, o'qiyapman deysiz, hali o'qishga borganingiz yo'q. O'zi shundoq ham ertadan bormoqchiman, o'qishga. Voy, hayriyat, hayriyat. Hech bo'lmasa shu o'qishni eplang. Jonim bolama. Aytgandek kontraktingiz pulini beradigan bo'ldik. Mayli, o'zingizga beramiz, borib to'lab kelasiz. Keyin ana plastik kartochkangiz bor-ku, stipendiya pullari tushgan. O'shani olib chiqing, hisob-kitob qilaylik. Ichida nech puli bor? Yetmaganini keyin biz qo'shib beramiz. Haliga oyi plastik kartam yo'qotib qo'ygandim. Voy bulay. Shunga ertaga borib tiklatmoqchi edim oyijon, xavotirlaming. Ha, tiklating tezroq. Xo'p oyi. Bo'pti. Yuz qo'lingizni yuvib, kiyimlaringizni almashtirib chiqing. Xo'p oyijon. Peshinga xonim qilamiz. Hech bo'lmasa kartoshkani artishni bilarsiz. Xo'p oyijon. Javob qaytargani ham erinadi. Onasini suti oldidan ketmagan qizi kelin qilaman deb o'zimga o'zim ishonardim. Xudoyim. Uf. Mana. Olib chiqing.
Ehtiyot bo'ling, kuyib qolasiz. Ha, bayjon. Shoshmang, hey. Ovqatni men qilganimni Rustam ham bilmasin, dadangiz ham bilmasin, bo'ptimi qizim? Xo'p, bo'ladi, aytaman. Keyinchi bir haftadan beri tepamda turibsiz. Qaysi ovqatni qanday qilyapman, nima qilyapman ko'rib turibsiz, o'rganib bo'lgandirsiz. Ertada o'zingiz qilasiz, xo'p? Xo'p, bo'ladi, rahmat, aytaman. O'zim qizim degansiz-ku, axir. Ha, xo'p, xo'p. Ay kızım demeyim ben olayın. Uf. Kızı şaşırken de miyem açtı. Alo. Assalamu aleyküm Kuda. Assalomu alaykum qudajon. Siz ham qizingizga o'xshab "Privet, mam" demadingiz-da? Iya. Nima bo'ldi? Yo, tinchlik. A, qizim qalay? Erkak to'yim meni, yaxshi yuribdimi? Shu qiz o'stiribsiz-u, uy ishlarini ozgina o'rgatmabsiz-da, quda. A, bu masaladami? Ertaroq turish kerakligini. Ha, erga tekkandan keyin. Ovqat pişirish kerakligini, nonushta tayyorlashligi kerakligini o'rgatmagan ekansiz-da. Endi qudajon, qizim hali yosh. Erkada, erka. Endi sizlarni pulinglar ko'p uyda o'tirib olib, buyurtma berib, ovqat yeb o'rganib qolgansizlar shekilli. Ovqat qilishni ham bilmaydi. Bitta qiza, bitta qiza quda, bitta qizni eplab tarbiya qilib o'stira olmabsiz-da. Endi quda, o'zingiz katta qilib olasiz-da. Ha, mayli, mayli. O'zim pishirgan osh. Endi u yoqdan o'g'irib ham, bu yoqdan o'g'irib ham o'zim ichib o'tiribman, quda. Aytgan gaplarim bu quloqdan kirib, u quloqdan chiqib ketyapti. O'shanga ona bo'lib bir kog'iz qizingizga gapirib qo'ying degan maqsadda telefon qilayotgan joyim edi. Tag'im menda xafa bo'lib o'tirmang. Voy quda. Hozir juda ham muhim ishim bor edi. Sizga kengroq qo'ng'iroq qilsam maylimi? Mayli, mayli. Hop, hay. Hop. Hop bo'ladi. Hop. Ey. Yaxshi, boshqa masala deykin. Gapirishni biladi xolos, gapirishni biladi. Nima desang, gap tayyor. Mayli, ishga borib kelay. To'xta. Ke, o'tir, bir kog'iz gapim bor, gaplashib olay. Ke. Tinchlik bo'yi. Ha, tinchlik, o'tir. Xotining kontrakt pulini to'lash kerak, muddati o'tib ketyapti. Gap eshityapman o'qituvchilarimdan deydi. O'shunga o'zimga beringlar, o'zim to'lab kelaman, deyapti. Ha, xo'p dedim, beramiz dedim. A, stipendiyasi qani desam, hali plastik kartochkamga pul tushgani yo'q deydi. Qanaqasiga shuncha paytdan beri pul tushmaydi. O'zim ham oyijon, o'qishga bir borib kelmoqchiman. Nimaga? O'qituvchilardan so'rab surishtiray. O'qishi yaxshimi, yomonmi? Har kuni o'qishga boradi, keladi. Na yozganini ko'raman, na kitob o'qiganini ko'raman. Shunga bir borib kelay. Muncha sumkachasini ko'tarib olib chiqib ketadi. Muncha sumkachasi bilan telefonni ko'tarib olib kirib keladi. Men ham hayronman, bolam. Shunga bir borib kelay. Qara qani buni. Bor, bor, bolam, surishtirib kel. Xo'p, bolam. Yaxshi o'tiring, oyi. Bo'pti, bolam, yaxshi borgin. Ishlaringga ravoch. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Asrar! Oy Asrar! Oyi, qayerda sizlar? Ha? Shu yerdami? Ha? Oyi, keliningizni chaqiring. Hozir, hozir. Keliningizni chaqiring. Hozir tinchlikmi? Nima bo'ldi? Asalxon? Asal, bu yoqqa qarang. Nima bo'ldi? Ha? Oyi, o'zingizni chaqiring. Ey, ey. Asal, men baqirasan. Nima topalanmi? Asal, o'zing tushuntirasanmi yo o'zim aytaymi? Berak keling. Nima gap? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Oyi. Ha? Bu hech qanaqa o'qishda o'qimas ekan. Ziyoli oilasidan emas ekan. O'qishiga bordim, dekanatdan surishtirdim. Bu xonim o'qishiga borar ekan, oshxonada o'tirib-o'tirib uyga qaytib kelar ekan.
menga qarang. Kelin, bunda tushuntiring menga nima bo'lgan o'zi? Yo'q, Rustamning hamma gaplari rostmi? Dadajon. Xo'sh. Endi meni haydaysizlarmi, dadajon? Mana qizim, nega sizni haydar ekan biz? Nima bo'lgan o'zi? Gapirib bering. Ha, gapiring endi. Oyim. Xo'sh. Senga ziyoli oiladan sovchilar kelyapti. Vaqtincha seni o'qishga kirgan deb aytib turamiz. Keyinchalik kirib ketasan. Ungacha ozgina yolg'on gapirsang hech nima qilmaydi degandilar. Men buni xohlamagandim dadajon. Oyijon, kechiringlar iltimos. Kechirim so'ramang. Bera. Ona bola ikkoving mirada deng. Dadajon, mana aybimmi shu? Ey, so'ra, kontrakt pulini nima qildi? Kontrakt pullarini nima qildinglar? Sekinroq o'zingni bosqinsin. Sen ham. To'xta. Yo'lkiramga pul ber. Abetimga pul ber. Kontrakt to'lamayapman. Telefonim ochiq. Onasiga qo'ng'iroq qilaman. Endi quda, quda demang. Quda demang meni. Voy tobba. Uyatsiz, yuzsiz. Qaysiz bilan kelib o'tiribsiz? Ha? Shunchalik ham yolg'onchi bo'ladi bu odam. O'zingiz yolg'onchi bo'lganingizga yarasha, qizingizni ham yolg'on hayotga o'rgatibsiz, yolg'onchi qilib tarbiya qilibsiz. Ha? Endi uy ishlarini ku mayli o'z chetga surib turay. Odamni ham shunchalik aldaydimi? Qizim o'qiydi, olim ma'lumotli. Ha? Kontraktga o'qiydi. Mayli, mayli. Kontraktni ham o'zimiz to'laymiz, quda. Uyalmasdan qo'limdan lang'illatib oldingiz kontrakt pullarini o'qimaydigan qizingizga. Uyatsiz, yuzsiz. Yana quda deb kelib o'tirishingizni qarang. Turing. Ya, keting uyimdan. Endi chi quda? Siz ham meni eshiting. Bunda surishtirib qarasak, yolg'on sizdan boshlandi avvalambor. Nima? Ha. Siz ham menga o'qiganman dedingiz-ku. Ha? O'qimagan ekansiz-ku siz ham. Ha, endi o'zingizga qarang. Keyinchi? Keyin o'g'lingiz aytib berdi menga. Siz ham-chi? Chiqa to'yda mantiq qilib sotgan ekansiz-ku. Ha? Tushunaman. Tirinchligini aybi yo'q. Lekin siz ham yolg'on gapirdingiz menga. Shuning uchun endi bir-birimizni kechiraylik. Xo'pmi? Endi yoshlar bir-birini topishgan bo'lsa, ularni baxtiga biz zavol bo'lmaylik. A? Quda. Erim aytardi ya, tanlab tanlab tozga uchrab qolmagin deb. Hammasiga o'zim aybdorman. Endi qo'ying, xafa bo'lmang. Endi taqdirga tan beraylik. Yoshlarni baxti uchun. Kiril Mavvoz, hunaring oz. Buzoqda yugurgani somonxonagacha bo'ldi-ku. Tugonalarim oldida. Qarindosh urug'larim oldida. Mahalla qo'yni oldida sharmanda bo'ldim. Maqtanganlarim qayoqqa ketdi? O'z orzu-havaslarimni deb o'g'limni ham sevganini olib bermadim. Endi nima qilaman? O'g'limni ikkinchi marta baxtsiz qilamanmi? Nima qilay? Nima qilay?
qarış buldu. Kelinim hali yosh ku. O'zim tarbiya qilib olarman. Rustam aka. Men oyimdan kechirim so'ramoqchiman. Juda ham katta xato qilib qo'yganim uchun bo'ldim. Oyim gaplariga ishondim. Oyim boylik o'chliklarga men ham qo'shildim. Oyimdan kechirim so'ramasa bo'lmaydi. Qilgan ishimga vijdonim juda ham qiynalyapti. Yoshlik qildim anchagina. Yuring, uyga tezroq boraylik. Oyimdan tezroq kechirim so'ragim kelyapti. Oye. Oye. Yaxshi misiz? Asalda sizda gapi bor ekan. Oyjon. Mani kechiring iltimos oyjon. Bu xatolarim uchun biyetdim oya. Endi hamma aytganlaringiz o'z vaqtida qilaman oyajon, kechiring iltimos. Hech qachon yolg'on gapirmayman sizlarga oya. So'z beraman oyajon. Axir o'zingiz o'zim tarbiya qilaman degansiz-ku oyajon. Kes. Kes. Men sizlarga hech qachon yomonlikni ravo ko'rmayman. Sizlar baxtli bo'lsanglar, dadilar ikkalamiz baxtlimiz. Shuning uchun. Akalarimni qiyin qizim. Mayli, o'qishga ham kirarsan. Kelasi yil. Bolam ikkingiz qo'sha qarib baxtli yashasanglar, biz baxtiyormiz. Faqat hech qachon yolg'on gapirmanglar. Biz aldamaymiz. Kechirdingizmi oyi? Kechirdim. Kechirdim. Mana azizlar, yaxshiyamki taqdir bizga ko'p bor imkon beradi. Saltanat ham qilgan xatolarni anglab, endilikda birovlarni guldek qizlarini kamsitmasa, xulosa qilaylik yaxshilar. Olim emas, farzandlarimizga odam bo'lishga ko'proq harakat qilaylik. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr. Salomat bo'ling, azizlar.